Assalomu alaykum barchaga. Xush kelibsizlar. Sadikov YouTube kanaliga. Bugun sizlarga ko'pchilik o'qituvchilarni kundalik.com veb saytida, platformasida duch kelayotgan muammoni birgalikda hal qilishga harakat qilib ko'ramiz. Sababi men ham aynan mana shu muammoga duch keldim. Va ishonamanki, ko'pgina o'qituvchilar aynan mana shu qiyinchilikka duch kelishyapti. Sababi biz avvallari kundalik.com degan platformadan foydalanmaganmiz. Bu ko'pchilik uchun yangi tajriba va aynan mana shu yerda uy ishini tekshirishda ko'pchilik o'qituvchilar va o'quvchilar duch kelayotgan muammoni ko'rib chiqishga harakat qilamiz va unga javob topamiz birgalikda. Ya'ni bu qanday muammoki, o'quvchilar uyga vazifasini o'qituvchiga jo'natayotganlarda u yerda maxsus belgicha bo'ladi, faylni yuklash degan, ya'ni ular o'zlarini screenshotlarini uyga vazifasini rasmga tushirib daftarlaridan jo'natmoqchi bo'ladilar, lekin uyga vazifa sahifalarida bunday tugma bo'lmaydi, faylni yuklab jo'natish degan. Aynan mana shuni qanday qilib qilamiz, sababiki bunda o'qituvchini roli juda ham katta. Keyinda ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Demak, kirishga bosamiz, kundalik.com'ga kiramiz. Kirganimizdan so'ng bu yerda xohlagan sinfimizni tanlaymiz. Keling, masalan, deylik 10-V sinf. 10-V sinfni bosganimizdan so'ng jurnal chiqadi. Va e'tibor beringlar, mana bu yerda dars rejasi degan sahifamizga o'tamiz. Bu tarafda bo'ladi. Dars rejasi degan sahifaga o'tganimizdan so'ng bu yerda mana bu bir haftalik umuman dars rejamiz bor bo'ladi. Va dars rejasini kiritishni sizlar allaqachon o'rgangansizlar va bu yerda masalan, deylik, bitta mavzuni tanlaymiz. Keyin, misol uchun, mana bu 17 sanadagi mavzuni tanlaymiz. Bu yerda 3 ta tugma bo'ladi uy vazifasi ro'parasida. Ya'ni bittasi uy vazifasini ko'rish, keyingisi uy vazifasini tahrir qilish va faylni uy vazifasiga biriktirish. Bu yerda o'zimizni kitobdan qilgan screenshotlarimiz yuklashimiz mumkin o'quvchilar. Endi bizga kerakli bo'lgan mana bu qalamcha. Qalamchani bosamiz, yuzasini tahrirlash. Tahrirlashni bosganimizdan keyin mana bunday sahifa ochiladi. Sahifada 5 ballik rating turish kerak. Sizlarda ko'rsatmaslik bo'lib turadi ko'pchilikda. Biz ko'rsatish deymiz. Undan so'ng tekshirish talab qiladi deganga tekshirish talab qiladi deb bosamiz. Natijali fayl talab etiladi deganga natijali fayl talab etiladi deb bosamiz. Odatda bu ikkalasi bosilmagan bo'ladi. Ya'ni mana bu ko'rsatmaslikni bosganimizdan so'ng ikkalasi mana bular ichki, ya'ni belgilanmagan bo'ladilar. O'shaning uchun ko'rsatishni bosamiz va tekshirishni talab etiladi va natijali fayl talab etiladi bosganimizdan so'ng mana bu yerda saqlashni bosamiz va o'quvchimizga mana shu bergan uyga vazifamizni sahifasiga kirganda biz o'quvchimizga aynan o'sha faylni yuklab jo'natish degan tugmani paydo bo'lishiga yordam bergan bo'lamiz va o'quvchilarimizda tushunmovchiliklar keltirib chiqarmaymiz. Barchaga rahmat. Kanalimga obuna bo'ling va ko'proq like bosing. Bundan faqat minnatdor bo'laman. Katta rahmat. Umid qilamanki, tushuntirgan videodarsim sizlarga foydali bo'ldi.